Assalamualaikum bizani kuzatib borayotgan aziz muxlislar, mana bizani uzoqdan kutilgan ilk klipimiz ham tayyor bo'lish arafasida. Mana shu klipimizga yordam berishda Omad Media Studio yigitlariga, professional yigitlariga kattakon minnatdorchiligimizni bildiramiz va albatta mana klip jarayonlari poytaxtimiz Toshkent shahridan olindi va unda klip voqeasida ishtirok etgan bizga eng yaqindan yordam bergan Shokat aka Komilovga hamda Azizaxon G'afurovaga ham o'zimni kattakon minnatdorchiligimni bildiraman va mana shu yerda klip jarayonlarini olishda, syomkalarni olishda yaqindan yordamini berayotgan Begzodjonga kattakon minnatdorchiligimni bildiraman va yordamchi yigitlarimizga, bizani stilist qizimiz hammasiga o'zim minnatdorchiligimni bildiraman. Ushbu klip premyerasi yaqin kunlarda efir yuzini ko'radi va YouTube kanalimizda kuzatib borishingiz mumkin. YouTube kanalimiz nomi Sevara Iskandarova. Bizdan uzoqlashmang. Chiroylatib kuzatasiz. Hoz. Hoz makiyajimni aytaman, qisqa mindiring siz.